Meni qadrdon qaddi baland o'g'llarim qanaysizlar? Zo'rmi? Charchamayapsizlar, xudo xolasa. Boshdan bittadan like-chan boshqa isdan chiqmasin. O'g'lar xudo xolasa ana. Bunga qaranglar, qani avval o'tib ketdi bu. Bitta texnika uchun shuncha mehnat, shuncha xarajat qayni ko'z tegmasin. Xudo xolasa ko'pchilikka xizmat qiladi-da bu, akalar. Kim nimalar yasab tashadi ko'zi ham bu-ku. Ichidan kar misal nima qutcha bo'ladi xudo xolasa 2 metrga 1.50 uzunligi. Taxminan 2.5 ga 2.20 bo'ladi. Ustiga ham yo'q chiqadigan nimasi ham qolgan bu. Salomon skoch. Rahmat akalar. Savet uchun, o'zbekcha qilayotganda maslahat uchun. Mana akalar qana chiqibdi. Umra qarshi qilib. Taxminan bir buni qo'yganimizdan keyin o'g'irlik bir 10 tonna bo'lsa kerak o'zi ham. 3 tonnalik narsani saqlash uchun 10 tonnalik biton qo'yibdi sada. To'g'ri. Mana zo'rmisizlar. Avtomotor yurmaysizlar, loy bo'lishi mumkin. Endi men bunaqa o'zim unoq qilib ijtimoiy tarmoqqa nima qilib chiqolmayman. To'g'ri. Ishimiz tugatdi, xudo xolasa. Zada qilibsizlar. Juda katta narsa bo'ldi lekin bu hamma nimaga degan savol berish, shunga ham bitta nima qilib ketay. Akalar mana shu stanok uchun qilindi hammasi. Shu stanok uchun qani. Salafon mo'cha. Shu stanok. 3 tonna mashina bor. Stanok aytib keladi. Juda katta 3 tonna. Shu stanok uchun kelib bu temirlarni yanchadi akalar. Temirlarni yanchadigan stanok. Mana shu uchun akalar. Endi bitta narsa shunday charchaganman bu. Kuchukday charchaganman lekin tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada. Ular zamon bo'lsa rahmat amalarida yaxshi ko'rishguncha yaxshi qolinglar.